boshqarr qila olmadi degani bu siz ham qila olmaysiz degani emas 1939 yil university of Berkeley degan joyda zo'r voqea bo'ladi ustoz kirib talabalarga matematika tarixida yechilmagan 3 ta masalani yozadi doskaga shu paytda bir bola uxlab qolgan bo'ladi qo'ng'iroq chalinganda uyg'onib shoshib doskaga qarasa 3 ta masala yozilgan uyga vazifa deb de, o'ylaydi-da, yozib olib uyga borib yechishni boshlaydi qiynalib qiynalib birinchisini haftani oxiriga ikkinchisini yechadi-da. ustoz bizni qiynab qo'ydi ko'rsam gapiraman deb bir hafta o'tgach leksiyaga kelib aytadiki ustoz mana uchta masalani zo'rga ikkitasini yeshitdim bittasini yecholmadim desa hayron lol qolgan ustoz so'raydi sen hozir nima qilib qo'yganingi bilasanmi matematika tarixi yechilmagan ikkita masalani yechding qanday qilding desa bilmadim degan ekan xuddi shunaqa uning siri sen qila olmaysan hech kim qila olmagan degan gapni eshitmagani xolos bu talabani ismini izohda yozamiz